Hayot inson yashaydi, orzu qiladi, kuladi. Ammo bir kun hamma narsa tugaydi. Va eng qo'rqinchlisi oxirining qanday kelishi. Hayot borki yashaydi inson, yakunlari ba'zan qo'rqinchli. Bugun kulgan bu keng jahon ham ertaga jim sukut qo'rqinchli. Sog'lom yurib kerilma do'stim, bir kun dard ham eshit qoqadi. Og'ir bemor bo'lib qolishlik ojiz qalbga juda qo'rqinchli. Tinchlik ketib urush kelsachi, mehr yo'qolib nafrat yutsachi, inson qadrin bilmasa, mana shuning o'zi qo'rqinchli. Qo'rqinchli bu hayotning sinovi, qo'rqinchli. Bir kun kelib yolg'iz qolmoqlik, qabr ichida sukut qo'rqinchli. Qo'rqinchli imonsiz yuraklar, qo'rqinchli. Mol dunyo deb haqni unutish, oxiratda javob qo'rqinchli. Kimdir bugun mansab quchmoqda, kimdir oltin yig'ib yashaydi. Ammo qabriston ichkarisida bari tengdir, jimlik yashaydi. Do'st deb yurgan ayrim insonlar qiyin kunda birdan yo'qolar. Vafot etib ketgan oningda yolg'iz qolish juda qo'rqinchli. Bir kun kelib to'xtaydi yurak, ko'zlaring ham yumilar sekin. Ortingdan faqat amal kelar, na boyliging, na shuhratlaring. Qo'rqinchli gunoh bilan yashash, qo'rqinchli. Mazlum haqqin yeyib yurmoqlik, mahshar kuni juda qo'rqinchli. Qo'rqinchli yolg'iz qabr tunlari, qo'rqinchli. Alloh desa yumshar bu yurak, imonsizlik undan qo'rqinchli. Hayot o'tar, inson ketar, ammo amal qoladi. Bugun uyg'on ey inson, kech bo'lishi qo'rqinchli.